بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين اللهم احشرنا يوم القيامة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ازن قيامت كن پیغمبرلار إلچلار صدقلار توغرو سوز بندلار صالح أدملار بلام إزگو بندلار بلام برگا ترلترگن Assalamu alaikum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu. Hürmetli akavukalar, basimdiller, braderler, bugün biz Allah rızalığı için sahabeler kadri degen dersimiz ne? Allah rızalığı için devam ettiramız. Çünkü bu mavzu cüda ham muhim mavzu soplanadı. Utken dersimizde en ahirge hadis bu İmam al-Baghawi özünü Şerh-i Sunna degen acayip hadis kitabı. Kitabı da Anas ibn Malik'ten rivayet kılınan hadisle mavzunu tohtetken ettik. Ve an Anas ibn Malik'in radiyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme meselü ashabi fi ümmeti kel milhi fi ta'am la yasluhu ta'amu illa bil milhi. Ravahu al-Baghawiyyu fi Şerh-i Sunna. Demek İmam al-Baghawi özünü Şerh-i As-Sunnati degen hadis kitabında sahaba Anas ibn Malik'ten rivayet kılgan hadisde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Meselu ashabi fi ummeti kel milhi fi ta'am. Avukatka tuz kandı kerek bolsa, avukat tuzsiz. Mazası yok, bemaza bo'lgani dek, meni ummatim uchun ham sahobalar juda ham kerak. Ya'ni ovqat uchun eng zaruriy narsalardan, eng zaruriy ozuqalardan bittasi bu tuz bo'lsa, ummat uchun ham Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahobalari juda ham kerakli insonlar, zotlar hisoblanadi. La yasluhu at-ta'amu ila bil milhi. Albatta, ovqat, taom tuz bilan komil bo'ladi. Tuz bilan mazali bo'ladi. Demak, ummat ham Muhammad sallallohu alayhi va sallamda 114 ming sahobasi bilan komil bo'lgan. Bu hadisni Imom al-Baghawi o'zini Sharhu Sunnati degan kitobida rivoyat qilganlar. Ana undan keyin Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yana bir ajoyib hadislari عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يظهر الكذب حتى إن الرجل ليحلف ولا يستحلف ويشهد ولا يستشهد ألا من سره بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة فإن الشيطان مع الفذ وهو من الاثنين أبعد ولا يخلون رجل بامرأة فإن الشيطان ثالثهم ومن سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن رواه النسائي وإسناده صحيح. İmam Nasai o'zini Al-Mujtaba, ya'ni kichkina Sunan hadis kitobida sahoba Abdullah ibn Umardan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Akrimu ashabi, ey musulmonlar, meni sahobalarimni hurmat qilinglar. Ey musulmonlar, ey insonlar, meni sahobalarimga İzzet ikram bo'linglar, izzet ikramli bo'linglar. Uzr birodarlar, shu tomog'imiz ba'zida og'rib turadi, to'g'ri tushunasizlar, endi biz ham insonmiz, temirmasmiz, odammiz. Demak, Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadisini o'qishda davom etamiz. Payg'ambarimiz aytdilar: "Akrimu ashabi, ey musulmonlar, ey insonlar,
Meni sahabalarımda izzet ikram kılıylar. Meni sahabalarımda hürmet kılıylar. Meni sahabalarımda kadrını biliyler. Derecelerini saklıylar. Bi hürmet kımıylar. Ve innehum hiyarukumul lezine yelunehum. Çünkü meni sahabalarım sizlerini orangizde cüdehem yakşı insanlar hesaplanadı. Thumme lezine yelunehum. Hamda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin keladigan avlod ham yaxshi inson hisoblanadi. Summa yazharul kazibu hatta innar rajula la yahlifu wa la yustahlafu wa yashhadu wa la yustashhadu. Ana sahobalarning vafotidan keyin tobeinlar vaqtiga kelib insonlar orasida yolg'on tarqaladi. Shu darajada tarqaladiki insondan bir ish uchun qasam ichish talab qilinmasa u o'zidan o'zi beixtiyor undan talab qilinmagan ravishda qasam ichishdi, ont ichishdi boshlaydi. Masalan bir savdoni qilayotgan vaqtda hech kim undan savdoda mana shu mol, mana shu tovar yaxshimi yo'qmi desa, klinusmami deb qasam ichishdi boshlab oladi. Otam bilan qasam ichaman, onam bilan qasam ichaman, bobom bilan qasam ichaman, onam bilan, xotinim bilan, bolachaqam bilan, sigirim bilan, ho'kizim bilan, tovug'im bilan deb keraksiz qasamlarni ichoraveradi. Shu darajaga odamlar borib qoladi. Bu payg'ambarimiz hadisida shariat talab qilmagan joyda qasam ichish ko'payib ketadi. Payg'ambarimiz shuni xabarini bergan. Va yashhadu va la yustashhadu. Hamda guvohlik, guvoh talab qilinmagan joyda, shohidlik, guvohlik talab qilinmagan joyda inson o'zidan o'zi guvoh shohid bo'lib qoladi. Bu juda ham qo'rqinchli holat. Hech kim buni bir qozixonaga chaqirib, "Voy, sen bu gunohni ko'rganmiding, shohid bo'lganmiding" deb bir qozi talab qilmasa ham yugurib boradi-da. Qozi domla, "Men shoh bo'layman, tayyorman. Fuqarolik vaziyatimdan kelib chiqib" deb o'zi uchun o'zi shu guvoh bo'lib qoladi, shohid bo'lib qoladi. Hech kim talab qilgan yo'q hali undan. Shunaqa insonlar ko'payib ketar ekan. Mana payg'ambarimiz hadisi bu. Mendan xafa bo'lish hojati yo'q, payg'ambar hadisini o'qiyapmiz. Ala man sarrahu buhbuhatul jannati falyalzamil jama'ata. Ala man sarrahu buhbuhatul jannati falyalzamil jama'ata. Qaraylar, juda ham ajoyib hadisni bir joyi, juda ham kuchli joyi. Agar bir insonni deyapti, jannatni o'rtasi xursand qilishni xohlasa deyapti, u ahli sunnat val jamoatni yo'lida bo'lsin, ahli sunnat val jamoatga ergashsin deyapti. Buhbuhatul jannati ay wasatul janna, ya'ni inson deyapti, jannatni o'rta darajasiga, jannatdagi yuqori darajaga erishishni xohlasa deyapti, ahli sunnat val jamoatni yo'lidan yursin, ahli sunnat val jamoatni izidan yursin, ahli sunnat val jamoat yurgan yo'ldan to'g'ri ketsin, u yoqqa ham bu yoqqa ham chiqib ketmasin degan. Fa inna shaytona ma'al fazzi. Nimaga? Chunki payg'ambarimiz aytayaptilarki, shayton deyapti, bitta odamga juda ham kuchli vasvas qiladi, juda ham kuchli hujum qiladi deyapti. Bitta inson demak shaytonni vasvasi bosimi ostida yengilib qolishi mumkin. Lekin inson ahli sunnat val jamoat bilan birga borsa, ahli sunnat val jamoat qanday to'g'ri ketgan, mana shu to'g'ri ketgan odamlar bilan birga sayrda davom etsa, yo'lda davom etsa, u inshaalloh yo'ldan adashib ketib qolmaydi. Wa huwa min al-isnayni ab'adu wa la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Hamda balog'atga yetgan, aqli joyida erkak boshqa balog'atga yetgan, aqli joyida ayol bilan yolg'iz qolmasin bir xonada, yolg'iz qolmasin. Uchinchi shaxs, uchinchi odamsiz deyapti, ikkita mana shu nomahramlar bitta joyda yolg'iz qolmasin deyapti. Fa inna ash-shaytona thalithuhum, chunki nomahram erkak balog'atga yetgan, aqli joyida nomahram erkak boshqa balog'atga yetgan, aqli joyida nomahram ayol bilan uchinchi odamsiz qolsa deyapti, ularni deyapti uchinchisi shayton bo'ladi. Bu hadisni so'zma-so'z tarjimasi. Ya'ni ikkalasini ham shayton vasvas qiladi. Ikkalasi ham zinoga tushib qolish ehtimoli bor.
ikkalasiga ham shaytonni ta'siri kuchli bo'ladi deyapti. Va man sarratuhu hasanatuhu va sa'atuhu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Endi agar bir insonni deyapti, savob amallari xursand qilsa, ya'ni bir inson savobli ishni qilib xursand bo'lsa, bir solih amalni, ezgu amalni, taqvoli amalni qilib xursand bo'lsa, hamda bir gunoh uchun u xafa bo'lsa, o'kinsa, mahzun bo'lsa, demak u komil iymonli mu'min ekan. Demak uni iymoni komil ekan. Savob ishni qilganda Allohning roziligini istab, Allohning roziligini tilab shu bir savob ish qilganda xursand bo'lsa, Allohga beadad hamd sano bo'lsin. Allohim menga mana shu yaxshi ishni qilishlikni nasib qildi. Robbim Alloh barcha aybini nuqsondan pok. Allohimga hamd sano bo'lsin deb yaxshi ish uchun Alloh nasib qilgan mana shu yaxshi ish uchun xursand bo'lsa, iymoni komil ekan. Bir gunohni qilib qo'rqsa, bu gunoh uchun men tavba qilishim kerak. Alloh agar shu gunohimni kechirmasa, tavbayimni qabul qilmasa, Alloh o'zi kechirmasa bir azobga men duchor bo'lib qolaman, azobga loyiq bo'lib qolaman deb qo'rqsa, mana shu qo'rquv, taqvo hissi yuragida bo'lsa, demak u odamda iymoni komil ekan. Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadisda boshini nima deb boshladilar? Akrimu ashabi. Aytgan birinchi ikkita so'zi meni sahobalarimni hurmat qilinglar degan. Birinchi aytgan gaplari hurmat qilinglar kimni? Meni sahobalarimni. İzzat ikrom qilinglar kimni? Meni sahobalarimni. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zini sahobasini, sahobalarini juda ham yaxshi ko'rgan hamda u sahobalarni hurmat qilishlikka ummatni, islom ummatini chaqirgan, da'vat qilgan. Ham bu hadisning o'rtasida ajoyib bir joy bor. Ala man sarrahu buhbuhatul jannati falyalzamil jama'ata. Agar inson jannatni o'rtasida, jannatni yuqori darajasida bo'lishni xohlasa, ahli sunnat val jamoatni yo'lidan yursin, ahli sunnat val jamoat bilan birga bo'lsin degan. Endi shu yerda savol tug'iladi, bitta emas, bir nechta. Birinchidan, jannatda nechta daraja bor? Davud aka, Davud hoji degan savol ko'ndalang tushishi mumkin-da. Endi bu savolga javob Imom Buxoriyda hadisida kelgan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadisi. Inna fil jannati 100 daraja. Albatta jannatda 100 daraja bor. Bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahih darajali hadisi Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Jannatda 100 daraja bor dedilar payg'ambarimiz. Bayna kulli darajatayn kama bayna as-sama'i wal ard. Har bir jannatni orasida deyapti. Har bir jannatni orasidagi oraliq masofa yer bilan osmon orasidagi oraliq masofaga o'xshash monand dedilar. Ya'ni 500 yillik masofa. Yer yuzidagi tez uchadigan qush bu sapsan qushi. 320 kilometrdan ortiq 1 soatga uchadi. Mana shu tez uchadigan qush 500 yilda uchib o'tsa, juda ham katta masofani u uchib o'tadi. Demak 500 yillik payg'ambar sallallohu alayhi va sallam boshqa hadisida aytgan osmon bilan mana bizni yerimiz bilan birinchi osmon orasida 500 yillik masofa deganlar. Imom Abu Davudni sunanda kelgan, Ibn Hajar al-Asqalaniyda al-Amali degan hadis kitoblarida kelgan. Demak bu bizni yerimiz bilan birinchi osmon orasida 500 yillik masofa, ikkita osmon orasida ham 500 yillik masofa, hamda jannatni darajalari orasida ham 500 yillik masofa bor. 100 ta mana daraja bor. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummatini yuqori darajalarda ko'rgisi kelganlar, shuning uchun ham ala man sarrahu buhbuhatul jannati falyalzamil jamaa. Kim jannatdagi yuqori darajalarda bo'lishni xohlasa, yuqori darajalarga borib, ana o'sha yuqori darajadagi ne'matlarni xohlasa, ahli sunnat val jamoat bilan birga bo'lsin. Aksariyat mana shu sunniy yo'nalishdagi musulmonlar bilan birga bo'lsin deganlar. Bu birinchi savolga javob. Ikkinchi savol. Ahli sunnat val jamoat deganda biz kimni tushunamiz? Bu savolga Abu Mansur al-Baghdadi o'zini Al-Farqu baynal firoqi degan kitobida ajoyib ravishda javob bergan. Al-Farqu baynal firoqi bu kitob 1000 yil oldin yozilgan. 1000 yil oldin.
Bu kitapta bana 73 de yöneliş, 73 de fırkanı bitti mi bitti Abu Mansur al-Baghdadi bitti mi bitti nomlab ketgan. Ming yil oldin bu narsa isbotlangan, topilgan, o'zini izohini, o'zini nomini u olgan u kitobda bor. Ana o'sha kitobda 72 ta o'zini islomga nisbat berib, aslida musulmon bo'lgan firqalar ham nom-nom aytilgan. Ming yil oldingi gap aytilyapman. U kitob chiqqan, ilm ahli uni biladi. Al-Farqu baynal firaq, firqalar orasidagi farq degan kitob. Ming yil oldin bu narsa aytilgan. Shuningdek, Shahristonlik olim bo'lgan imom Shahristoniy edi. Usuliddin degan ajoyib kitobi bor. U yerda ham bitta va bitta islom diniga o'zini, ahli sunnat va jamoatga o'zini mansub degan, o'zini nisbat bergan, lekin ahli sunnatdan bo'lmagan odamlarni, firqalarning nomi bitta bitta aytilgan. Endi ahli sunnat va jamoatdan bo'lishlik uchun nechta xislat, nechta sifatni inson o'zida jamlash kerak? 62 ta sifat. Bu ham qaysi bir kitobda aytilgandir, endi o'zimizdan kelib chiqib aytmaymizki, bu dinku, ha albatta. As-Savadul A'zam degan kitob bor. As-Savadul A'zam degan kitob bor. Samarqandlik olim Muhammad ibn Ishaq degan olim Hakimus Samarqandiy ismi bilan, unvoni bilan tarqalgan, tanilgan. Ana o'sha kishi 300-yillarda vafot etgan bu salaf solih olimlardan. 1-2-3 yillarga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamki yambag'i lil insani an yattasifa bi 62 xislatan. Inson ahli sunnat va jamoatdan bo'laman desa 62 ta xislatga, 62 ta sifatni o'zida jamlash kerak degan. Bu ham bir alohida mavzu, nasib bo'lsa uni bir ko'tarib chiqamiz. Endi hadis o'qishda davom etamiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ajoyib ajoyib mana hadislari bor. Allohu azza va jalla Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ummatidan rozi bo'lsin. Hamda Allohu azza va jalla Muhammad sallallohu alayhi va sallamni tushimizda ko'rishlikni nasib qilsin, bu ulug' bir ne'mat. Va an Imron ibn Husayn radiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam khayru ummati qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma inna ba'dakum qauman yashhadun wa la yustashhadun ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يفون ويظهر فيهم السمن وفي رواية ويحلفون ولا يستحلفون متفق عليه. إمام بخاري إمام مسلم صحابة عمران ابن حسين ديگن أجايب صحابة الله راضي بسن عمران ابن حسين ديگن صحابة دن روايات قلنا حديثة پیغمبرمز ايتدلر كي خير أمتي قرني eng ummatimni eng yaxshi odamlari bu meni asrdoshlarim. Ummatimni eng yaxshi insonlari, eng xayrli insonlari meni asrimda yashagan musulmonlar. Summal lazina yalunahum hamda ikkinchi asrda, undan keyin keyingi asrda yashagan musulmonlar. Summal lazina yalunahum hamda undan keyingi 3-chi asrda yashagan musulmonlar. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ummatidagi eng yaxshi insonlarni vaqtga bo'lib bizga tushuntirib ketdi. Birinchisi payg'ambarimizni zamonadosh musulmonlar bu sahobalar. Undan keyin bu tobiinlar asri 2-3 yillik. Undan keyin bu atba'u tobiinlar 3-3 yillik. Ahli sunnat va jamoatning aksariyat olimlari mana shu 1-2 300-yillarda shu dunyoga chiqqan. Ahli sunnat va jamoatning kuchli kuchli, ixlosli, zabardast din olimlari asosan shu 1-2, 3-yuz yilliklarda chiqqan. Payg'ambarimiz ham mana shu 300 yillikda maqtagan. Undan keyin aytadilarki, "Summa inna ba'dakum qauman yashhadun va la yustashhadun." Ana undan keyin shunaqa bir qavm kelib chiqadi. Shunaqa bir xaloyiq, shunaqa bir odamlar, shunaqa bir majmua odamlar kelib chiqadiki, ulardan talab qilinmaydi, guvohlik berishlik talab qilinmaydi, o'zlari yugurib boradilar. Guvoh bo'lishlikka o'zlari yugurib boradilar. Va yaxunun va
la yu'temanun. Xoin bo'lib qoladilar. Soqqin bo'lib qoladilar. Bir to'g'ri so'z, amin, siddiq, sodiq bo'lmaydilar, balki va yanzurun va la yafun. Nazar va'da qiladilar, va'dasini ustidan chiqmaydigan va'davoz bo'lib qoladilar. Va'da berib payg'ambarimiz. Va yazharu fihim as-simanu. Hamda ana o'sha odamlar orasida, o'sha zamonada odamlarda qorin qo'yish ko'payib ketadi. Qorni katta odamlar ko'payib ketadi. Bu oxir zamonning kichkina alomatlaridan. Bu endi bizda gavdali birodarlarimizga, gavdali opaxonimiz singillarimizga, ko'hlikkina opaxon singillarimizga tegib ketishi mumkin. Endi nafs shunaqada endi achitib yuboradi, kuydirib yuboradi, teshib yuboradi. Bu nafs ekan. Muhammad sallallohu alayhi vasallamda ham 5 sunnati hadis soni bo'yicha 5 turga bo'linadi. Birinchisi sunnatul qavliya. Men mavzudan chetga chiqqanim yo'q, davom ettiryapman. Birinchisi so'zdagi sunnat. Ikkinchisi sunnatul fi'liya, fe'ldagi sunnat. Uchinchisi sunnatun xuluqiyya, payg'ambarimizda odob axloqdagi sunnatlari. To'rtinchisi sunnatun xalqiyya, payg'ambarimizda gavdadagi sunnatlari. Payg'ambarimizda ko'krak qafasi bilan qorin, mana shu qorni bir tekis bo'lgan. Bizga o'xshab osh yevri bunday dimaloq bo'lib qolmagan. Tep tekis bo'lgan, tep tekis bo'lgan. Mana gavdasi, mana ko'krak qafasi bilan qorin, qorinda sirti tep tekis bo'lgan. Tip tekis bo'lgan. Bu ham gavdadagi sunnat. Demak, biz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizdan oldingi olimlar aytgan imom al-Hasan ozmas yugurishimiz kerak. Press qachon degan ozgina shu qor, chunki gavdani ham bunday tekis saqlashlik bu sunnat. Ana 5-chi sunnat sunnatun iqroriyya. Payg'ambarimizni oldida bir yaxshi amal sodir bo'lgan Payg'ambarimiz tabassum bilan shu rozi bo'lganlar, tiymaganlar bu payg'ambarimizni iqror. Demak, mana Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'zini zamonasini, tobiinlar vaqtini hamda atba'ut tobi'inlar vaqti oltin eng barakali eng yaxshi insonlari mana shu zamona alayhi vasallam aytib o'tdilar. Lekin biz imkon qadar qo'ldan o'qiymiz. Tezda o'qib, pitir-pitir o'qish emas, tezda o'qib. Shoshilmasdan haqiqiy o'zbekona uslub bilan, sharqona uslub bilan dona-dona o'qib, dona-dona tushunishlikka harakat qilamiz. Chunki gapni tez gapirishlik bu ilmdan darak emas. Ilmdan darak emas. Imom Molik rahmatullohi alayhi har bir hadis rivoyat qilishlikdan oldin yaxshilab tahorat olar ekanlar. Yaxshilab g'usl olar ekanlar. Qimmat oppoq ko'ylakni kiyib minbarda viqor bilan o'tirar ekan. Qimmat-qimmat mushki anbarni kiyimlariga, soqollariga surtib qimmat misvaklar bilan og'zini tozalar ekan. Shogirdlari aytar ekan: "Ey imom, nimaga shu hadis darsiga siz umuman boshqacha tayyorgarlik ko'rasiz?" deganda imom Molik aytar ekanki, "Men payg'ambarda hadisini darajasini ko'tarmoqchiman. Payg'ambarda men so'zini axir odamlarga naql qilaman" deb aytar ekanlar. Buni aytishdan maqsad nima? Shu hadis faniga e'tibor berishimiz kerak. Bu juda ham muhim ilm, muhim ilm. Hamda imom Molik aytganki, imom Molik shunaqa bir ajoyib so'zi bor: "Xayru ma qalla, xayrul kalami ma qalla va ma dalla." Gaplarning eng yaxshisi bu qisqa va lo'nda. Sahoba Ali radhiyallohu anhu aytgan ajoyib so'z bor: "Anzilun nasa manazilahum." Insonlarni fahm farosati, ongi, tushunchasi, tushunish qobiliyatiga qarab dindan gapiringlar degan. Nimaga? Chunki inson sodda tilda dinda yetkazadigan bo'lsa, ko'p odam tushunadi.
Ko'p odam tushunadi. Oddiy sodda tilda. Oysha onamiz ham aytadilarki, amarana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam an nunzilan nasa manazilahum. Amarana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam an nunzilan nasa manazilahum. Payg'ambarimiz bizga amr qildi, buyurdi. Nimani buyurdi? Insonlarni ongiga qarab, tushunish qobiliyatiga qarab din haqida gapirishlikni. Bu hadisni Samarqandlik muhaddis rivoyat qilgan Imom ad-Darimiy, Imom Buxoriyning ustozlaridan, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi 1080 ta ustozdan hadis o'rgangan, hadis yodlagan. Ana o'sha ustozlardan bittasi Imom ad-Darimiy. Ajoyib muhaddis bo'lgan, kuchli muhaddis, dunyoni dunyoga davruq ketgan, dunyo tam bergan Samarqandlik muhaddislar. O'rta Osiyodan mana tarixiy manbalarga ko'ra 18 mingdan ortiq diniy olim chiqqan. O'rta Osiyodan. Faqatgina Buxoriy, Muslim emas. Masalan, Toshkentdan muhaddis chiqqan Abd ibn Humayd degan, uni Sasi deyishadi. Chunki oldin Toshkent shahri Sas, keyin Shash, keyin Kaj, keyin Kash deb atalgan. Qaffal ash-Shashi degan, juda ham kuchli muhaddis olim o'tgan, faqih muhaddis. Kuchli-kuchli olimlar O'rta Osiyodan ko'p chiqqan. Dunyo kezgan, ilm tarqatgan, yo o'zini vatanida, yo boshqa o'lkada vafot etgan. Lekin muhimi O'rta Osiyodan chiqib dinni o'rganib, dinni tarqatgan. Imom an-Nasafiy degan olim aytadilarki, meni dedi 550 ta muhaddis ustozim bo'lgan dedi. Nasaf bu O'rta Osiyoda. O'rta Osiyoda Imom an-Nasafiy katta-katta hadis kitoblarini, tafsir kitoblarini yozgan. Imom an-Nasafiyda Madarik at-Tanzili va Haqoiq at-Ta'vili degan tafsiri O'rta Osiyoda birinchi o'rinda turadi. Tafsir o'qiyman degan inson O'rta Osiyoda birinchi shu Imom Nasafiyda tafsirni o'tardi. Ana undan keyin Jaloliddin keldi. Lekin aslida Imom an-Nasafiyda tafsiri O'rta Osiyoda hozir ham menman degan universitetlarda birinchi o'rinda turadi. Madarik at-Tanzili va Haqoiq at-Ta'vili. Ana o'sha olimni 550 ta muhaddis ustozi bo'lgan ekan. 550 ta. 550 ta muhaddisda ilm olgan ekan. Alloh azza va jalla o'zimizni muhaddislarni yaxshi o'rganishlikda nasib qilsin. Ahli sunnat val jamoatni yo'lidan to'g'ri bo'lishlikda nasib qilsin. Hamda Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sahobalarga e'tiborimiz, hurmatimiz baland bo'lsin. Baland bo'lsin. Oysha onamiz aytgan so'z bilan bugungi ma'ruzani tugataman. Oysha onamiz aytganlarki, "Ma kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yusridu kasardikum haza." Payg'ambarimiz sizlarga o'xshab tez gapirmas edilar. Payg'ambarimizning nutqi unaqa tez bo'lmagan. Oysha onamiz aytadiki, agar bir inson payg'ambarimiz nechta gap gapirganini hisoblayman deb barmog'i bilan hisoblasa, u inson hisoblashga qodir bo'lgan ekan. Hisoblay olgan ekan. Demak, payg'ambarimiz gapi dona dona bo'lgan. Dona dona bo'lgan. Bu hadis kim aytdi buni? O'rta Osiyolik muhaddis Imom Termiziy o'zini Shama'ilul Muhammadiyya degan kitobida aytdi. Imom Termiziy dunyoga dong'i ketgan muhaddis. Shama'ilul Muhammadiyya degan birinchi kitob, muhaddislar orasida siyrat bo'yicha yozilgan birinchi kitob. Imom Termiziy yozgan Shama'ilul Muhammadiyya. 142 ta sharhi bor. Shu sharhlarning ichida eng kichkisi Mulla Ali al-Qoriyning. Ajoyib kitob. Oysha onamizning gapi, "Makan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yusridu kasardikum hada." Payg'ambarimiz sizlarga o'xshab unaqa tez gapirmas edi degan. Shunchunam e'tibor bering, biz gapirgan vaqtimizda ham sunnatga amal qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz bir gapni gapirib tabassum qilgan. Mana ba'zida biz mana shu sunnatga ham amal qila olmay qolamiz. Payg'ambarimiz bir gapni aytib, gapirib tabassum qilgan ekan. Tabassum qilgan ekan. Tabassum ham sunnat. Sunnat deymiz, 3000 ta sunnat bor, lekin beparvomiz. Beparvomiz. Ko'p sunnatlarni bilib amal qilmaymiz. Demak, tez gapirishlik bu ilmni bir bahosi emas, ilmdan darak emas. Agar bir inson tezda gapirdimi dindan,
U degani u olim degani emas. İmam Malik aytgan ki, "Laysal ilmu bi kasratil kalam, innamal ilmu bi isabatil haq." Haqiqi ilim tezda ko'p gapni gapirishlik bilan o'lchanmaydi. Haqiqi ilmni bahosi bu tez ko'p gapni gapirishlik emas degan. İmam Malik aytgan, "Bal bi isabatil haq." Balki haqiqi ilm savol berilganda haq doğru cevapta ayetçilik bile ölçen adı bahalan adı degen. Allahümme. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin Tahal Amin. Allah rızalı gökçün. Bugünkü dini mavzuyumuz sahabalar kadri unvanı bile mavzusu bile çıkadı. Çünkü İslam ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge nazil bo'lgan Kur'an, hem de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin mucizeleri, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin 3000 ta sünneti, şunindek sahabalarga juda ham qiziqadi. İslam tarihida, İslam ümmetida sahabalar kadri, sahabalar tarihi degan juda ham bir qiziq mavzu var. Endi sahabalarni kadri Kur'an-ı Kerim bilen ispatlandı. Bana kulumuzda Mustafa Şerif, Kur'an-ı Kerim kitabı, Tavbe Suresi, bu 9. sure, 100. ayette, şundey deyilgen, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم, وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Albatta Makka'dan Madinaga ko'chib kelgan hamda İslam dinini birinchilar safida qabul etgan muhojir sahabalar. Madinada tug'ilib o'sib Muhammad sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirib Ansor payg'ambarga din bo'yicha yordamchi degan unvonga loyiq bo'lgan madinalik sahobalar hamda makkalik muhojir madinalik ansor sahobalarga ixlosda dinda diyonatda ergashgan tobiinlardan Allohu azza va jalla rozi bo'ldi. Alloh bu insonlardan, bu sahobalardan, tobiinlardan rozi bo'ldi. Hamda bu musulmonlar ham Allohu azza va jalladan rozi bo'ldilar. Allohu azza va jalla bu musulmonlarga, muhojir sahobalarga, ansor sahobalarga, tobiinlarga jannat ne'matlarini nasib etadi. Hamda bu sahobalar, tobiinlar jannatda mangu abadi bo'ladilar. Zalikal fawzul azim, albatta mana shu katta yutuq, ulug' daraja degan oyat. Demak, biz siz bilan Tavba surasi 9. sura 100. oyatni o'qib, oyatni mazmuni bilan tanishib chiqdik. Demak, bizni birinchi asosiy diniy dalil bu qo'limizdagi Qur'oni Karim kitobi bo'ldi. Endi musulmonning ikkinchi dalili albatta bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahih darajali hadislari, payg'ambarimizning so'zlari, payg'ambarimizning sunnatlari. Endi sahobalar haqida inshaalloh biz qo'ldan kelgancha payg'ambarimizdan aytilgan, vorid bo'lgan, bizni kunimizgacha yetib kelgan ishonchli hadislar bilan inshaalloh tanishishda davom etamiz, tanishamiz. Va bu manaqibis sahobati radhiyallohu ta'ala anhum ajma'in. Qo'limdagi kitob bu Zujajatu al-Masabih degan kitob. Zujajatu al-Masabih juda ham hadisga boy kitob, 6000 dan ortiq hadis bu yerda jamlangan. Muallif Shayx Abdulloh ibn Muzaffar Husayn al-Haydar Abadi. Demak, Hindistonlik muhaddis olim Zujajatu al-Masabih degan ajoyib hadis kitobini yozib ummatga sovg'a sifatida qoldirib ketdi. An Abi Sa'id al-Khudri رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي ف
فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. متفق عليه. İmam el-Bukhari hamda İmam Müslim sahaba Abu Said el-Hudri'den rivayet kılgan hadisde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler: La tasubbu ashabi. Ey Müslümanlar, siz hiç kaçan beni sahabalarını sokmayınız. Sahabalarga nisbeten bir hürmet bulmayınlar. Belki hürmetli bulaylar. Sahabalarının kadrını, kımmetini, derecesini saklaylar. فَلَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ أَنْفَقَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّ أَحَدِهِمْ وَلَا نَصِيفَهُمْ. Eğer sizlerden bittengiz Uhud tağı singarı altını infak ihsan kıladigen bosa, Allah yolu da Huda rızalığı için Müslümanlarga takat edigen bosa, bu sahabalarına bitta mud ölçüvüge, bitta mud ham doğru kelmeydi degan hadis. Bu hadisni İmam Buxoriy degan. Demak, bu hadis bizga Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahobalari ulug' darajaga ega bo'lgan insonlar ekanligini isbotlaydi. Endi shu yerda savol tug'iladi. Sahobalar nechta bo'lgan? Sahobalarning soni, adadi haqida bir İslam ummatida bir manba bormi, fikr bormi degan mavzu. Muhammed ibn İdris el-Şafii degan olim aytadilarki, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de 60 bin ta sahabası bo'lgan, 30 bin ta sahaba Madinada bo'lgan bo'lsa, qolgan 30 bin tasi Madinadan tashqarida bo'lgan. Lekin Abu Zur'a ar-Razi degan muhaddis aytadilarki, sahabalar aslida 114 bin bo'lgan. Chunki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vidolashuv hajjiga kelganda Makka fathida bo'lganda payg'ambarimizni 100 mingdan ortiq musulmon sahobalar kuzatib borgan. Bu haqda Ibn Hajar al-Asqalani o'zini muborak kitobi Fathul Bari kitobida aytib o'tgan. Hamda Ibn Hajar al-Asqalani aytadilarki, sahobalar 100 mingdan ortiq bo'lgan degan fikr haqiqatga yaqin. Mana shu kuchli fikr, mana shu ishonchli fikr degan gapni Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullohi alayhi olg'a surgan. Hamda ikkinchi hadis, hurmatli akromkalar, va Ali ibn Umar radhiyallohu anhuma qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Iza ra'aytum alladhina yasubbuna ashabi faqulu la'natullohi ala sharrikum." Rawahu at-Tirmiziy. Imom Tirmiziy o'zining Sunan kitobida sahaba Abdullah ibn Umar'dan rivayet kılgen hadisde Peygamberimiz şimdi dediler: İzâ râeytumul lezîne yasubbûne ashabî. Eğer siz insanlar arasında, Müslümanlar arasında yine sahabalarını sokken insanlarda görseniz, fekûlû ularga nisbeten, ularga karata şimdi deyip aydınlar: Lanetullahi ala şerrikum. Ne kadar siz ağır bir işini kıldınız. Agar so'z nasıl tarjima qiladigan bo'lsa, sizlarni yomoningizga, yomon odamlaringizga Allohning la'nati bo'lsin degan hadis. Bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilgan. Bu hadis ham bizga nimani isbotlaydi? Sahobalarga nisbatan biz behurmat bo'lishlikka haqqimiz yo'q. Sahobalar orasida bo'lib o'tgan voqealar haqida aksariyat ahli sunnat va jamoat olimlari tillarini tiygandan bu mavzuga kirmadi. Masalan, Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi u kishiga o'g'illari Solih savol berganda: "Ey dada, sahoba Usmon, sahoba Ali, sahoba Muaviya radhiyallohu anhum ajma'inlar orasida bo'lgan holat bo'yicha nima deb aytasiz? Fikringiz qandoq?" deganda Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi Baqara surasidan oyatni o'qib bergan. U oyat albatta Baqara surasida kelgan. 134-chi oyat: Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Baqara surasi 134-chi oyat. Albatta u ummat oldingi ummat, u ummat sizdan oldin o'tgan ummat. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
Ular ishlagan ishiga o'zlari javob berishadi. Siz ham ishlagan ishingizga o'zingiz javob berasiz. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Hamda oldingi ummat qilgan ish uchun siz qiyomatda javob bermaysiz degan mazmundagi oyat. Bu Baqara surasi 134-oyat hamda bu oyat yana ikkinchi marta aynan Baqara surasi 1-parada 141-oyat sifatida takrorlangan. Demak Ahmad ibn Hanbal oyat bo'yicha javob bergan. Savol qanaqa edi? Solih degan Ahmad ibn Hanbalning o'g'li sahoba Ali, sahoba Usmon, sahoba Muaviya bilan bog'liq bo'lgan holat haqida otasini, dadalarini fikrini bilmoqchi bo'lib aytdi, savol berdi. Dada, mana shu uchta sahoba orasida bo'lib o'tgan vaziyatlar, holatlar haqida nima deysiz dedi. Ahmad ibn Hanbal albatta ahli sunnat va jamoatni olimlaridan, juda ham kuchli muhaddis olimlardan oyat bilan kifoya qildi. Oyat bilan kifoya qilib nima dedi? O'g'lim dedi, bu mavzuga kirma. Hamda dalil sifatida Baqara surasining 134-141-oyatlarini dalil sifatida keltirdilar. Shuning uchun ham mana ahli sunnat va jamoat olimlaridan bo'lgan İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyhi uzun al-fiqh al-absar kitabında ne dedi? وَتَرُدَّ أَمْرَ عُثْمَانَ وَعَلِيٍّ وَمُعَاوِيَةَ إِلَى اللّٰهِ تَعَالَى Sahaba Osman, Ali, Muaviye radıyallahu anhum ecmain arasında bulgen işlerini sen çukur örgenme, o işlerde kirme, belki bu işlerin hükmünü Allah'a havale kıldı. İmam Abu Hanife müctehid muhaddis olim sifatida o'zini al-fiqh al-absar kitobida aytib o'tgan. Va an Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Allah Allah fi ashabi Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum waman abghadahum fa bibughdi abghadahum وَمَنْ آذَاهُمْ فَقَدْ آذَانِي وَمَنْ آذَانِي فَقَدْ آذَى اللّٰهَ وَمَنْ آذَى اللّٰهَ يُوشِكُ اَنْ يَأْخُذَهُ رَوَهُ الْتِرْمِزِي İmam Tirmizi özünü Sunan kitabında sahaba Abdullah ibn Mughaffal degen sahabada Peygamberimiz ne? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne? Kuyudaki hadisine rivayet kıldılar. Allah'a Allah'a fi ashabi. Ey Müslümanlar! Meni sahabalarim haqida Allohdan qo'rqinglar. Allohu Allohu fi ashabi. Payg'ambarimiz bu so'zlarni 2 marta takrorladilar. Bir marta emas, balki 2 marta hadislarida takrorladilar. Allohu Allohu fi ashabi, ayyattaqullaha fi ashabi. Ayyattaqullaha fi ashabi ay fi haqqihim wal ma'na la tanqusu min haqqihim wa la tasubbuhum. Ya'ni sizlar meni sahabalarimni so'kmanglar. Balki meni sahobalarimga nisbatan behurmat bo'lishlik bo'yicha Allohdan qo'rqinglar. Umuman Allohdan qo'rqinglar, meni sahobalarimga so'kmanglar, ehtiyot bo'linglar, meni sahobalarimga nisbatan behurmat bo'lmanglar degan mazmundagi hadis. Ajoyib hadis. Va an Abi Burdata an Abihi radhiyallohu anhu qol rafa'a ya'ni an-nabiy sallallohu alayhi va sallam ra'sahu ila as-sama'i وكان كثيرا مما يرفع رأسه إلى السماء فقال النجوم أمنة للسماء فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد وأنا أمنة لأصحابي فإذا ذهبت أنا أتى أصحابي ما يوعدون وأصحابي أمنة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون رواه مسلم إمام مسلم ابن الحجاج رحمة الله عليه أزناه Al-Jami' as-Sahih degan ishonchli hadis kitobida Abu Burda otasi Burdadan rivoyat qilgan hadisda Muhammad sallallohu alayhi va sallam boshlarini bir oz osmonga ko'tardilar. Sahoba aytadi, payg'ambarimizning odati edi vahiyni kutib, vahiyni kutgan vaqtda payg'ambarimiz shu Jabroil farishtani sog'ini vahiyni kutgan vaqtda boshini osmonga ko'tarar ekanlar. Hamda payg'ambarimiz aytdilarki, "An-nujumu amanatun lis-sama'i, fa idza zahabat an-nujumu ata as-sama'a ma tu'adu."
Osmondagi yulduzlar bu ma'lum miqdorda bir tinchlik alomati. Agar osmondagi yulduzlar sochilib ketsa, tarqalib ketsa, demak bu oxir zamonda alomatlardan bittasi, chunki qiyomat qoyindan oldin yulduzlar sochilib ketadi. Qiyomat qoyindan oldin shunaqa bir katta ishlar bo'lib o'tadi. Va ana amanatun li ashabi, albatta men sahobalarim uchun bir omonatman. فَإِذَا ذَهَبْتُ أَنَا أَتَى أَصْحَابِ مَا يُعَدُونَ أَغَر مِن وَفَاتْ إِتْسَام مِن وَفَاتِمْدَن كِيِن أُلُمُمْدَن كِيِن صَحَابَلَارِم قَصَر أُلَارِغَا تَقْدِيرْدَ نِمَا يَازِلْغَان بُولْسَا أَنَا أُوشَا أَلْبَتَّ كِيِپ چِقَادِ وَأَصْحَابِي أَمَانَةٌ لِأُمَّتِي مِن صَحَابَلَارِم إِسَا أُمَّتِم أُچُن بِر أَمَانَات تِنْچْلِك تِمْسَالِ فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي أَتَى أُمَّتِي مَا يُعَدُونَ إِنْدِ صَحَابَلَارِمْنِ حَمَّاسِ وَفَاتْ إِتْسَلَر bitta ham sahoba qolmasa albatta ummatimga taqdiri azalda nima yozilgan bo'lsa ana o'sha albatta kelib chiqadi. Ya'ni baraka kamayadi, taqvo susayadi, musulmonlarning iymonida azgina zaiflik kelib chiqadi degan mazmundagi bir hadis. Va an Abdullah ibn Buraydata an abihi radiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد من أصحابي يموت بأرض إلا بعث قائدا ونورا لهم يوم القيامة رواه الترمذي. إمام ترمذي وزن سنن كتابه عبد الله بن برايدة وكشيسة أتنار برايدة دن رواية حديثة پیغمبرمز شنده دیدلا ما من أحد من أصحابي يموت بأرض illa bu'isa qa'idan ay illa hushira zalika al-ahad min ashabi qa'idan ay li ahli tilka al-ardi wa nuran ay hadiyan lahum qa'idan wa nuran lahum yawm al-qiyamati rawahu at-tirmizi. Agar meni sahabalarimdan bittasi yer yuzini bir joyida vafot etsa, ana o'sha vafot etgan joyidan meni sahoba munavvar holda insonlarni hidoyatga, haqiqatga chaqirgan hamda o'zini orqasidan katta ummatni ergashtirib olib kelgan inson sifatida mahshargohga keladi degan. Demak, Muhammad sallallohu alayhi va sallam nafaqat o'zini sahobalarni hayoti dunyoda, balki oxiratda ham ulug' darajaga ega ekanligini isbotlab berganlar. Endi hurmatli jamoat, biz mana shu mavzuni ko'tardik. Inshaalloh bu mavzuni biz yana davom ettiramiz, chunki bu mavzu juda ham kerakli mavzu. Sahobalarimizga nisbatan biz juda ham katta hurmatda bo'lishimiz kerak, yuqori darajada bo'lishimiz kerak. Chunki Jabir ibn Abdulloh degan sahoba Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan shunaqa bir ajoyib hadisni rivoyat qilganlar. An Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: la tamassan nar musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani rawahu at-tirmidhi. Agar bir inson meni ko'rib menga iymon keltirsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'zlari aytadilar, agar meni zamonamda, meni vaqtimda yashagan bir inson meni ko'rib Allohga iymon keltirsa, meni payg'ambarligimga iymon keltirsa, qiyomatga iymon keltirsa, nimaga iymon keltirish vojib farz, shunga iymon keltirsa, albatta musulmon bo'lib vafot etsa, u do'zaxda mangu qolmaydi, u do'zaxga kirmaydi. Avro'a man ro'ani, shuningdek meni sahobalarimni ko'rib musulmon bo'lib yashab islomda vafot etgan insonlar ham do'zaxda bo'lmaydi degan hadis. Demak, bu hadisda payg'ambarimiz ham sahobalarni maqtadilar, ham tobiyinlarni maqtadilar. Chunki hadisning ikkinchi qismida avro'a man ro'an. Agar bir inson meni ko'rgan insonlarni ko'rsa, u ham do'zaxda bo'lmaydi degan so'zma-so'z tarjima, ya'ni tobiyin haqida gap bo'ladi. Tobiyinlar nafaqat payg'ambarimizning hadislari, balki Qur'oni Karim oyatlarida ham maqtalgan. Bu haqda biz ma'ruzamizni boshida aytib o'tdik. Tavba surasi 9-chi sura 100-chi oyat. Mana shu qisqagina darsimizda Alloh rizoligi uchun qo'ldan kelgancha Qur'ondan oyat o'qidik.
şu ayetin mazmunu bilen tanışıp çıktık. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de hadislerini okuduk. Hadislerle tanışıp çıktık. Allah azze ve celle hepimizden razı olsun. Kıyamet kaim günü peygamberler, sıddıklar, şahitler, yakşı izgi bendeler, salihlerle birlikte bu işe gelmesin için. Allahümme ahşurna yevmel kıyameti me'an nebiyyin ve sıddiqin ve şuhedai ve salihin. Allahümme fakkihna fi dinina. Allahümme fakkihna fi dinina. Allahümme fakkihna fi dinina. Bir rahmetike ya arhamer rahimin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.